Assalomu alaykum quyonchi qo'zlari. Mana bugungi yarmarkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Andijon viloyatida 18-19 mart kunlariga yarmarka belgilangan edi. Hozir mana hamma xalq yarmarkani bo'shatganda bir video qilib olay dedim. Juda ham odam tumonat ko'payib ketgani uchun bu video qila olmadim. Mana hozir bir qisqacha ko'rsatib chiqmoqchiman. Har xil quyonlar kelgan yarmarkamizga. Juda ham qiziq bo'ldi, odam ko'p bo'ldi. Yana ertaga 19-chi kuni ham bo'ladi. Andijon tumanida bo'ldi. Andijon tumani. Enzi böyle hem çıktı. Vinsky Galuboy. Kora Rex. Vodiydan qiziquvchilar bo'lsa, ertaga ham yana bir kun bo'ladi. Kelinglar, tomosha qilinglar, xarid qilsanglar ham bo'ladi quyonlardan. Mana Rex Barsdan chiqibdi. Mana Rex Tricolor. Enzibini originallari. Hozir bilamiz, enzib kamayib ketgan juda. Originallari chiqdi. Kaliforniya quyonlari chiqaman. Vodiyning ob-havosi bu parvodaga juda ham mos keladi. Mana satin salandrlar, satin turingenski, satin turingenskining bolalari. Flandrlar mana. Tur. Dünyadaki en kötü zat Flander kuyonları. Mana strakach. Nemetski pyostri velikan deyiladi. Germaniyada çıkarılgan. Yana quyondan tikilgan mahsulotlar qizlar uchun chiroyli shuba. Hatto mana shu oyoq kiyim ham quyon terisidan bo'lgan ekan. Mana bu ham quyon terisi. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu gepard quyonini terisi. Buni ichlari ham geparddan ishlangan. Rex Dalmatin'dan qanaqa narsa chiqqan. Rex Tricolor, Rex Rion, Rex Bars. Shunaqa mahsulotli okalarimiz tikib yarmarkaga olib kelishgan. Mana Baran Riolla. Chiroyli chiroyli quyonlar. Mana zayts ham chiqibdi oqidan. И mana zayts. Черный огненный окраса. Mana in yasab sotadiganlar inlarni ham olib chiqishibdi yarmarkaga. Mana ovqatlari, maxsus ko'rimlari, suv idishlari, ovqat idishlari. Mana quyonlar yeydigan ovqatlari. Где-то вот тоже. Вы курить там раз,
Mana hozir butun O'zbekistondan yig'ilgan quyonchilar. Bo'ladimi Originali chiqdi, originali. Bular mezbonlar. Bo'l to'planinglar bo'lmasam. Mana tozasi keldi. Butun O'zbekiston ko'radi sizlarni. Bu O'zbekiston quyonchilarini 100dan bir qismi kelganlari. YouTube kanalimda ko'rasizlar, hammani oldim. Tumillasak bo'lar ekan. Rasmiy video.